Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 5-chi avgust haftaning seshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon qo'y bozoridan bugungi qo'y bozori narx-navosini yoritishni boshladik. Akalar bugungi kunda hozirgi kunda To'raqo'rg'on Shahidonda 100 ming qo'chqor go'shti bo'lyapti, 90 ming buqa go'shti bo'lyapti. Mana savollarimiz baraka bo'pti. 3 ta 6 tasi bir joyga nech pulga ketdi? Chekam 15 ta. 15 million bo'ldimi? Ha. 1.5 milliondan to'g'ri kelar ekan, ozginasi kam. Bugun o'zimiz joylari qo'ylar. 1 million 500 ga yetib etmagan bo'lsa, baraka bo'pti. Xo'p, akalar bozorda lokatsiyasini so'ragan akalar uchun kommentariyaga Telegram go'tidagi havola qo'yib qo'yganmiz, shu yerdan o'tib bozorda lokatsiyasini olishingiz mumkin. Bu bozorimiz faqat seshanba kuni bo'ladi. Mana hisori. Qo'ylar barakasi bo'ldi. Aka nechi bo'lgan ketdi? 3 million 600 dan. 3 million 600 dan. Go'shti boshladi. Mana o'zi ham sotildi 3 million. 3 million 600 ga bergisi ham ketibdi. Qo'ylaringiz bo'g'ozmi hammasi? 50 ellik. Lekin bir ikkitasi yilini tashlab Bu g'ozlari ko'proq. Mana bular 85 oshiq. Bo'yi 85 oshiq ekan. Nechta soni, polvon? 15 ta. 15 ta. 4 ta ekan, gap yo'q. Nech pulga berasiz endi ularni? Katta kichik. Hisobnachilarga kelishtirib beraman. Qancha? 38 dan aytayapman, bozorda 100 ming, 100 ming, 3 million 700 ming narxida. 3 million 600 dan zo'rlarni sotdingiz, ko'rdik biz. Qaysi qaysi ovoz? Ha. Ey, kichkinasi bilan solishtirib ko'ring yana. Quyuq, quyuqsi yo'q, 34 dan bitaradimi? Ha. Jarimdan bitadi. Nomerlar 90. 3lik. 675. 675. 80-20. 80-20. Tirik vazninga necha kilo chiqadi? 70 kilo mi? Oldi. U mana bular qosimlar ham ko'ryapti. Qo'ylar degan katta qo'ylar. Bu qo'rayam sizlardan a? Bularni nech qildim? 3 million 200 dan. Qo'lga tegishchi? Qo'lga tegishi? Eshit oching-chi. Sizni mashid ket. Sinsin. Qani? Qisori qo'ylarimiz. Aka nech pul bo'lgan aytyapsiz? Bularni 4.5 dan. 4 million 500 dan narx aytilyapti. Bular bo'g'ozmi? Ha? Bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz. Bilmayman, uzam o'g'amiz bo'g'ozga bergan. Bo'g'oz deb olganiz. Nech pulga chiqdi aka? Buni aka 3.5 32 savdosi turibdi. Qo'ylar lekin katta qo'ylar. Bo'ylari qancha? 80 chiqadimi? 80 chiqadimi bo'yi? 84, 85 chiqadi. 84 kashdan qo'yiladi, chiroq. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 94-lik. 94-lik. 021. 021. 86-21. 86-21. Bu aka ukangiz bo'ladimi, kim bo'ladi? Ukam. Ular necha puldan sotyapsiz? Alohida xo'jalikmi? Ha, alohida xo'jalik. Necha puldan? Kattadan 3.5 dan deydi. Kattadan kichkinasi 3 dan deydi. Kattasi 3.5, kichkinalari 3 dan. Bo'g'ozmi? Boladan ajraladi. Boladan ajraladi. Bir joyga necha pul bo'layapti? Bir joy 2.5 dan qilyapti mana shu. 2.5 dan. Doim bo'ladi sizda. Nomerlar aytib qo'yasizmi? Nomer shu hash bitta nomer ekan. Ha, bo'ldi, aka bitta ekan, gap yo'q. Usmon. Keling aka. Sog'liklar mana. Boladan ajragan, ha? Yemga tayyor yoki olib borib qo'chqor qo'ysangiz, qo'y qilib olaman desangiz arziydigan sog'liklar. Holatlari yaxshi. Arriq ham emas, semiz ham emas. Shunaqa holatda. Tishi qanaqa ukam? 4-ta, ek tishlari ham bor. Bo'ldi, hozir to'xtab turing, mana shu sotilganlarni ko'rsating. Nech puldan bo'ldi semiz? Sog'liklar. Ha? Amaki nech puldan bo'ldi? 4 million. Qancha? 4 million. Ikkitasi? Ha. Ikkitasi 4 million bo'ldi mana. Joylari qo'ydim. Bo'ylari sal kichikroq variantda. Bularni nechi puldan beramiz endi, polvon? Hozir bir joyga bo'lsa 3 million 100 mingdan.
Damba. Bölü bölü basak çe. Bölü basak. 300 milyon damba. Telle var zorada. Telle bağlaş 3 milyon 300. Bir joyga basa 3 milyon 100'den basa kete uğradı. Bu ilerleyen 80 bağlı mı? 80 plus yiyen var, minus yiyen var. 80 plus minus. Nomerle ayetince? 99'lik. 634. 48. Dastapkayız bağlı mı? Dastapka Samarkand'a canasını olursa. Oldu. Etkenden gün veden hem sudan çıkış yeri. Veden, veden. Ha, bir de katta partiyanın savdası böyle yaptı. Bana. Soğuluklar sıra bakayım ha, pazarda. Ne işte soğuda böyle yaptı ki? Hemesi böyle yaptı ki, hemesi. Hemesi bir cöyge, kançadan? 2 milyon 50'den bir cöyge soğuda bulup durdu. Azgına kaldı mı? Ha, 21'den olsa bereket. 2 milyon 100'den olsa var bereket. Hemesi de yani telle bağlaşı kadar düşünmezsin. Telle bağlaşçı? Telle bağlaşı 2 yarım mı? Telle bağlaşı. Telle bağlaşı 2 yarımdan eken. Eğitim için numarayız da? 93'lük. 417. 89. Hayırlı kuyuları? Zadarya ne kanka? Zadarya. Zadarya Mingbulak. Hayırlı o Zadarya? Mingbulak. Haa, bana Mingbulak. Zadarya. Hacı babamız kim yap şekilde bugün ha? Hacı babamız kim yap? Aldınız mı hekem? Ne için bulma oldu? Yok. Hazır günü yekkinen yekkinen koylar bir akkara bütü yaptın. Geçti o koydu mu? Haa, hekel artık yine yaptı da. Şimdi geçti o koydu. Çünkü bağırıp kaydı yaptı yekkinen. Ama işte soğukası bulup duruptu. Neç pul kaçtı? 2 milyon. Hani 2'den savda spot duruptu. Tamam bas. Lekin verilgeni yok. Güzellik kadırlıydı geller için bana araşan. Koylu aramızdan. Hadi ben geliyorum miydi genlerden hakan da? İşte. Altıda. Aman basa ki. Ne iş buldun pullar hakan? Pullarda ki. Öcüyle bu sürü üstten kendim orada. Ya böyle basa ki. Şöyle oldu. Hangi çatarla bunlar? 3 milyon olur. Bir cöyge basa 3 milyondan bir oramız yaptı. Boğaz mı bunlar ya? Kısır mı? Kısır. 3 milyondan. Optum boğaz. Kâma bak. Otu geri abi. 26'dan bulan mı? Bir köyde olsa 27'den veremem. 27'den veremem diyor. Eğitim için ömeriyiz. 99'luk. 639. 639. 98-85. 98-85. Bereke buldu mu? Ona bulan hiç mi buldu? Satırganı yok. Koç karçası oraya. Olas. Dedim böyle yani. Sor. Ana karası ortadan. Karası ortadan? Hop karaları. 2 yarım milyondan. Kaçı? 2 yarım milyondan. 2 yarımdan. Ne için bundan basa bir orası? Ne için olacak? Ama bak. 21'den bir tura mı? Ha. 2'den hem biraz akın ha? 2'den kuşa. 2 milyon 50 yakın. Tamam bas, ana 2 milyon 50. Telefonu izle et koyas mı? Ay, sarı koylar bile bile. Bu oldu, sarı koylar da yıkas. Oh canıva, koç var. Neç mi koç var? Koç var ya, 6 kem var. Sauda asçı? Geçti. 5 kem ödü verin diye yaptı yıkan, yıkıç. Oh. Onu diye kuzulara patladı. Şakırt ne gel? Böyle yaptı mı? Çerçeğim. Haa Rahman. Benim iyi be. Çıkıp şuna kal. Göz izi açın. Körükle koyla da. Geç buldun balıma. 3 milyon ne gel? Ne gel kımlat?
Kamyon bo'ldi. Qancha gami bu? Kamyon 300 ming ekan. 2700. Ha? Yana kami bor? Yana tirpan bo'lsa kami bor. Hozir yana kami bor. Hozir hozir. Shved xunajalar necha puldan bo'ldi? 17 million 200 ming. Yo, bu qoya ekan. 17 million 200. 17 million 200. 8 million. $600. 27 dan dastlab berasiz, ha? Bir joyga 2.5 million berasiz. 26 dan beramiz. Ayting nomeringiz. 88. 88lik. 686. 870. Bo'ylari 75 bilasiz, ha? 75 bilasiz. Klass nech? Klass 80. 70 kilo bilasizlik. 3 milliondan kam bor, hajmi. Bu chiqarib ko'rsatamiz, akalar, mana 10 minut, 11 minut. Sog'liqlar ko'rsatdik. Endi shuni o'tib qo'chqor. Baqma qo'chqordan chiqaring deb turgan akalar bo'lsa, mana joiz. Shuni baqma qo'chqorlarga o'tamiz akalar. Mana. Ye, bozorda qo'y kammi bugun? Bozorda qo'y kam. Lekin topamiz. Rahmatlar do'stim, kuzovimiz. Qo'y, biz kelamiz, tushib ketdik. Birinchi tanishlarni olamiz. Oling mashlarda. Negati yozadi akalarimiz, tanishlaringizni oldi. Doim like, biz o'n like zo'rlamoq. Cho janvar, cho. Nech puldan? Kim aklarga ketyapti? Ularda 26 dan deyapman. 2 million 600 dan narx ketyapti. 2 million 600 ming. Nech puldan bo'lsa berib yuboramiz. Bo'yi 80 plus. Aha. Xo'p, bir chega olsa 24.5 dan beraman. Yakkala bo'lsa 2.5 dan beraman. Gap yo'q. Nomeringiz aytib 94lik. 94lik. 303. 303. 8800. O, ikkita 8800. Kuzgisi ham bor, onda ikkalasi kuzgi. Eski betlardan ham ikkita bor ekan. Ularni necha puldan berasiz? Ularni 2.5 dan dastlabkasi. 2 million 500 dastlabkasi ichida, bularni 2 million 450 dan dastlabkasi. Qo'yib oladi. Metrga 80 dan kami yo'q. 80. Qo'yib olib qolasiz. Ayni shunday oroqmoq xolos. Bo'ldi. Tamommas. Ketdik. Negativ yozdi akalar tomonlarimizda. Biznikini nega olmading deydi. Nega to'plasin? Yaxshi qo'ydi olyapti. Olmaydilar aka. Pulni bersangiz yana ololar. Yana chiqarib beraman-da. 2 milliondan gazni. Gazni bos chiqarib beraman. Aka, gazelni qanchaga sotasiz? Yo, to'xtang, to'xtang. Pul bersa olamiz bozorda. Yo, bozorda pul bersa olmaysiz, uyga borib pul bersa olasiz. Bo'lmasa, olib ketavering aka buni. Bozorda tanish bilish qilib olamanmi? Yo, tanish bilish emas, pulni olasiz. O'ynab gapirsang ham o'ylab gapir deydi aka. Shuning uchun to'g'ri gapiring, qishiq turib. To'g'ri gapiring. Biz bir boshdan olamiz. Seniki, menikisi yo'q. Har safar bu akamnikini olganda qolganlar qarab turadi. Endi bu akamizningini olmaganda xafa bo'lish yo'q. Ne chiroyli. Katta-katta partiyalar olib o'tib ketyapmiz. Bu akam o'zi arzon sotadi, lekin ozgina shu gaplar ketadi, to'g'ridan to'g'ri. Videoni montaj qilish yo'q. Akmaljon akamiz. Nech puldan qo'chqorchalar? Hammani o'nga 2 dan beraman. Yana nima qo'shib berasiz? 1 kilo qurt 4 ta patini bilan boradi. Ha, gap yo'q. Shu akamiz faqat shunaqa deydi, shuni so'radim. 2 milliondan 1 kilo qurt 4 ta patir boradi yetdi. Endi qo'shgandan keyin muzli suv ham qo'shib oling. Bo'ldi, bo'ldi, qo'sh. Kola qo'shib beraman. Kola. Muzli o'zimizni gidrar aytlardan. Ayting telefoningizni. 88 88lik. 158 158 73 73 73 73. Bo'ylari ham 70-65. 65'ten pas kalırlar. 65'ten pasını almaydı? Almaydı. Kayıt verirler. Oldu. Klas ne çıkıyla? Klas ya 35 kilo 40 kilo atıralım. 35 40 kilo atıralım diye çıkıp yapıyoruz. Doğru, doğru. Mehnat kıyan adamın taş atılıyor. Video çıkarmayan adamın taş atılmaydı. Ne diyor?
Rahmatjon bo'lsin. Chunki ish qilgan odamda baribir kamchilik bo'ladi, ish qilmagan odamda kamchilik bo'lmaydi, to'g'rimi? Ish bor joyda xato bo'ladi, xato bor joyda baribir adashish bo'ladi. Lekin quloqlari shalpon quloq, arashan so'raganlardan. Bir keptida Tepaqo'rg'on. Tepaqo'rg'on. Nechta son ukam? 10 ta. Qoralari ham arashan ekan. Voy janvarlar, turishini qarang. Burgut-u burgut, ha? Yomon turib olgan, ha? Nech puldan sotildi bular? Hammasi 2 million 700 dan bir joyga 10 tami? 10 ta. 10 tasi qayerga ketdi ukam? Rishton. Rishtonlik akalarga borib ketibdi. Barakasin bersin. Yaranzobni ketdi. Bular ham sotilib ketdi. Qanchadan ketdi? 32 dan 6 tasi ketdi. 6 tasi qani ko'rsatayizchi? Unda aylantiringchi 3 million 200 dan. Zo'r. Qo'chqorlar yaxshisini olib keladi, yaxshi pul sotadi. 6 ta mash kattalarida, ha? Mana ikkitasi qoldi. Bu kichkina 2 ta qoldimi? Ha. Puli chiqqan bo'lsa menga berib yuboravering podarkaga, ha? Bo'pti. Buni oldidan beraveraman. Buni oldidan beraveraman ekalasiga. Qo'ydas chiqqan bo'lsa. Ketdimi? Yo'q. Yo'qmi? 18 dan berasak, ha? Opki berasa yana kelishsak. Nomeringizni aytmayinchi. Ishlanmagan, hozir yana kelyapti 200 ta. 200 ta kelyapti. Gap yo'q. Faqat arashan ekan bu. Arashan. 90 nechalik nomeringiz? 95 lik. 95 lik. 030. 030. 1020. 1020. Dostonbek keldimi? Dostonbek ham trendda. Gap yo'q. Akamiz bizda obunachilardan ekan. Sog' bo'ling. Keng qo'lingizni olib qo'ying. Nechinchi bob obuna bo'lgansiz? 500-inchi bo'lsa kerak. 500-inchi? Gap yo'q. Akalar kim nechinchi bo'lib obuna bo'lgan? Yozib qo'yamiz. Kim qayerdan obuna bo'lgan? Yozib qo'yinglar. Kim qayerdan ko'ryapti? Yaxshi. Bu qo'chqorlar ham sotilib ketibdi. Nech puldan ketdi? 9.5. 1 million 950 dan ketdi, ha. 1 million 950 dan. Barakasi. Buni o'tib ko'rsatmaslik iloji yo'q. Puli nech pul polvon? 1000 dollar kami bor. 1000 dollar kami bor. Tish qanaqa? Shu 6 4 tishga chiqaryapmiz. 4 mi 6 mi? 4 tish hozir. 1000 dollar ekan. Gap yo'q-a? Mana, qo'chqor. 135 kilo bormi? Tiriklar. Ya ko'proqmi? Tortgansizmi? Tortib ko'rgansizmi? Tortib ko'rmadi. Lekin 135 deb pastda bo'lish kerak. 1000 dollardan aytyapti. Savdo qancha bo'ldi? Savdo qilishdan yo'q. Zotga so'raganlarga nomer qo'yib qo'yamiz. Nomerni ayting. 93lik. 93lik. 846. 846. 0480. 0488. 88. Yana bormi zotga? Yana bormi shunaqalardan? Yo'q, bitta xolos. Bitta. Bir keptida. Bitta. Gap yo'q. Tort ko'rmagansiz buni? 130 kilo. 130 kilo ekan. Men ham shu 130 kilo, 35 kilo chamal oldim. 130 kilo. Bo'yi nechi bo'yi? 1 metr. 1 metr ekan, ravuna. Unda qasi uzun bo'lsa kerak, ha? 10 santimetr ko'pda 1 metr 10 santimetr ko'p. Ravuna ekan. Yaxshi narsani yaxshi deb ketish kerak. Zo'r ekan. Mana o'zimizda nasa voqe degan qo'chqorchalardan. Puli nech pul ekan? Uning egasi Islom aka. Nech bo'ldi voy aka? 4 milliondan kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 3 million 200 dan. Nech kilo kilosi? 32 kilo, 32 kilo. Go'sht, ha? 32 kilo go'sht bor deyapti. 3 million 200 dan bo'lyapti. Chiroyli qo'chqorlar ekan. 70-75 bor atrak vazinga. Shunda atrofida qo'chqor. Puli nech pul ekan? Puli.
3 milyon 700'den savdası. Savdası. 3 milyon tepesi de böyle yaptı. 3 milyon 700'den arka ettirdi. 70 kilo atrafı da. Hildiz miniz atrafı da koç olan. Tarazı ki neç buldan beri yapsa ki? Tarazı ki? Tarazı ki 50 milyon koyu bir ayken. Dizak zamından ki gerek. Yap yok. Numeri izle itibar yazma ki? 93'lük 946 0488 946 0488 8 Bozorda katta qo'chqonlar qomada degan akalarga jo'natib qo'yaychi. Katta qo'chqonlar bor mana akalar. Shu akamizdan aka. Yana olyapsiz a? Ko'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas ekanda. O'tgan safar ham o'tgan safar ham aytdik bozorda yungini olmanglar deb kulishib ketdik. Endi bunday tozalikka uyda olib kelsa yaxshida aka, to'g'rimi? Bozor bozor hammaniki-ku. Ya qo'shilmaysizmi? To'g'ri, to'g'ri. Bozorda shuni yaltirab turish kerak-da bozor. Endi bozor bozorda olishim kerak-da. To'g'ri, bozorda olganini bozorda olish kerak. Endi bari aytib ketgancha bozor tugab qoladi. Bu akamiz gapida ham jon bor. Nech puldan berasiz bola kilaga aka? Kilaga sotmaysiz. Tirik vazinga nech pul? Aytsalasa 4.5 ham 4.5dan kami bor ana. Hamma sizga 4.5dan dedi. Shuncha qo'chqadi. Nech puldan bo'ldi savdosiz? Savdosi savdo bo'lgan ekan. Voy to 4.5ga bo'lgan. Ikkitasiga 4.5dan pul beryapti ekan. Mana ularni 4.5dan kami ham bor. 4.5dan kami bor. Telefon ishlatyapsizmi? Ha. Nechi edi? 94lik. 104. Ha, 304. 37.7. 37.7. Qarapoy, hali nima bo'ldi? Boshladi. 58. Qo'chqonlar qarang, rosa boqibdi-da. Qo'ling botmaydi-yu, ha? Qo'ling botmaydi. Nech pulni aka? 13 deyapti. Ekalasiga 13 million narx aytyapti. Boya aka. Ma'lum endi men. Men bilmayman, lekin foyda qolish kerak. Foyda qolsa olamiz deng. Qancha pul berdingiz? 10 million 500. 10 million 500 beribdi. Lekin bilmaydi ekan akamiz. Gap yo'q. Gap yo'q. Harakasi. Mash akam biladi lekin. Har kuni qo'chqorda torta yotadi. Eskiladan keladi. 100 gram gadashmaydi, to'g'ri. Qaysi birini aytay? Bunisi. Bosadi 100 dan. 105 bormi? Yo'q. Ko'p ekan. Bunisi ham. Bunisi ham. Bosib qolar, bosadi. 100 gram. Yo'q, qo'ylar semiz, po'chog'i yo'q. Lekin haqiqatdan suyak ko'rinmi ketdi. Qo'ylar qonli yo'q. Tortilgan, rasa. Ha. Taroziga nech ming qo'yasiz aka? Hozir 60 mingdan deyapti, yo'q qo'yib beraman. Ovoz ketdiriz kerak. Mana ovoz ko'tarildi-da, to'g'rimi? O'sha chi bu yo'q ko'tarildi, yashdi aka nar. 3 mingga tushdi. Qo'y go'sht ko'tarildi, narx ham ko'tarildi, 60 mingdan. Bar resent ko'proq beradi-da. Nomerni aytib qo'yincha bo'pti. 93lik. 175. 175. 74 70. 74 70. 8 ta bo'lsa kerak-a? 4 ta ekan. Qo'chqor qarang. Lekin tangal 1 metrdan baland bo'yi. 100 ming yana qo'yib, savdo bilan 10 million istaymiz. Buni qo'chqorib sizlami? Nech pulda ishlagan? 6 million 500ga chiqdi. Gapiraveringki, aka, pauzasi yo'q. Xalqdan yashiradigan narsamiz yo'q dedingiz. Biz zakazni biz zakazga yetib shu zo'rlar. Ha, buni o'taqa zakazmi? Saroyga qo'yib qo'yganman, bitta aka tashlab kelganman. Telefon qiling. 2 soatdan keyin menga telefon qiling. 2 soatdan telefon qiling. 6.5 ga bermadingizmi? 6.5 ga. 6.5 ga berilmadi mana boshqa. Talash-talash bo'layotgan joydan ko'raychi, mana shu qora qo'chqorni. 1 2 3 4.
Haridor 4 ta haridor. Qancha bo'lyapti? 6 kami deyapti. 6 million kami bor deyapti. Bu ukalar ham shu yerda endi jiyanlar. O'tib turinglar endi jiyanlar. Ko'zga turinglar. Jazma savdosi qancha chiqdi? Endi bular savdo turdi. Bu endi bo'lyapti. Uni aytmay turay. Oqincha aytmay turamiz aka, sir saqlab turamiz. Yo, o'zlari so'rasa aytadi. Ketdi qani. Bo'lma. Tepaqo'rg'on, Tepaqo'rg'on polvoni. Nechmadan soyib beryapsiz? 90 ming uch ketdi. Soyib? Soyib berish 90 ming. 100 ming zotiyat 90 ming soyib beryapti. 100 ming go'sh 90 ming soyib oldi. Nomerda ayting polvon. 99. 99lik. 002. 002. 6788. 6788. Mana shunaqa 100 kilodan tepasidagi qo'chqorlarga shu ukamizga murojaat qilaverasiz. Kiloga nech pul qo'yamiz? 53 mingga chiqdi. 53 dan hisob to'g'ri bo'ladi. 60 mingga chiqib ketdi, daxil gapirmay qidirib. 60 mi? Go'sht. Bo'ldi. Polvon adashib ketdi. 60 tanga to'g'ri kelyapti ekan. Mana shu katta qo'chqor. 55 dan bo'ldi. Bo'ldi, 55 ga ham yo'q ekan. Bo'ldi. Polvon esini narxdan olib ketibsiz-da, oshmagan narxda. Ha, gap yo'q. 100 kilo kelsa. Bo'ldi, bo'ldi. 400 ming olamiz mana shu. Hurmatli obunachilar, shu yerda videolarga yakun yasaymiz. So'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, video davomida kimdir ko'nglini ortib qo'ygan bo'lsak, ma'zur tutamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.